Qani, hozir men sizga mana Dugoba resorti mana Eshitaydan boshlab borini aytaman. Qani. Bu mana Yo'rdon qishlog'idan eng tevasiga chiqasiz va mana Dugoba posti, mana shu mana antina turgan joy Dugoba postiga 50 qadam qo'yganda mana chap qo'lda Dugoba resort. Eshitayda o'zimiz magazin bor, magazinda o'sha hamma kerakli narsalar bo'ladi va mana shu yerdan tushib ketiladi. Mana Dugoba resort tushib ketadi. Farg'ona viloyati Shohimardon qishlog'i. Eng yuqori nuqtasi Dugoba resort. Xo'p. Shunda bunday kirib kelganimizda ro'parada o'choqxona, shu odamlar ovqat qiladi. Odamlar ovqat qiladi. Bu taraf mana so'rilarimiz, mana so'rilarda odamlar o'tirishadi. Bu tarafda mana so'rilar, ha? Ovozimda tushib aytavering. Aytdan ko'rinadi. Bunday kirib kelinganda so'rilar bo'lsa, qarang, mana ro'parada 5 ta kotej bor. Shu 5 ta kotej, hop. Nimasi? Mana shu boshli 3 tasi 1, 2, 3 tasi 1,5 million so'mdan 10 kishilik bular. Orqasida tapchani bor, hammasini 5osini ham. To'rtinchisi mana bular standart deylik. To'rtinchisi Pollux, bu 2 million so'm, bu ham 10 kishilik. Mana 5-inchisi 8 kishilik bu. 8 kishilik bu lyuks kotej. Bu 2 million 500 ming so'm narxi. Hammasini orqasida o'zining tapchani bor. Bolalar maydoni ham ishda hozir borib ko'rsataman. Xo'p. Bu taraf qarab turing. Mana oldida mana misol uchun 8 ta xona bor, 3 kishilik. 600 ming so'mdan, shu orqa tarafda ham mashina orqasida endi hisobda 3 kishilik yana 8 ta xona bor, 600 ming so'mdan u ham. Shu misol uchun 3 kishilik xonalarda ayrimlari mana bu old tarafdagilar so'risi o'zining yonida joylashgan. Bir qolgan so'risi mana bu tarafga joylashgan. Xullas sifatda hamma xonalarda so'risi bor. Endi qarang. Bu yerda 2 ta 10 kishilik xona bor. Bu prostoy xona, standart xonada endi hisobda. Bu 10 kishilik xona. İchida dush, sanuzel, Wi-Fi, televizor, tapchani bor. O'zi hamma xonani shu men aytgan narsalarda bor. Dush, sanuzel, Wi-Fi, televizor va o'ziga biriktirilgan bitta ana tarafda tapchani bor. Shu xonaning narxi 1 million 200 ming so'mdan. Bu xona 6 kishilik xona 600 ming so'm. 600 ming so'm. Xo'p. 600 ming deb 6 kishilik xona 1 million 200 ming so'm. Uzr, 600 ming emas. 1 million 200 ming so'm. Bu 8 kishilik xona. Buni ichida plus aytgan narsalarimga qo'shilguncha yana kuxnasi ham alohida ovqat pishirishga sharoit bor. 1 million 300 ming so'm shuning uchun. Bu xonalar 4 kishilik xona. Oldida tapchani bor. 4 kishilik xona bu 800 ming so'm 4 kishilik xonamiz. O'zini Eshitayda so'risi bor. Xo'p. Buni mana orqa tarafda ham mana bu vali TVda 3 kishiliklarga chiqadigan lestnitsa, bu vali orqa tarafda deganim nariyadan xuddi chiqsa birinchi etaj chiqqandek bo'ladi. Bu yerda mana ikkinchi etaj yoki uchinchi etaj chiqqandek bo'ladi bu tarafdan. Bu vali 600 ming so'mlik xonalar 3 kishilik, bu bunisidan chiqqanda 4 kishilik xonalar 800 ming so'mlik. Mana shu yerda ham xonalar bor. Va mana bolalar maydoni mana. Bolalar o'ynashadi bu yerda mana. Xullas keling. Xo'p, bu mana aytgan nimalarim, kotejlarim boshida aytganman. Tog'da eng tevasi deganimi nimasi mana shu yerda o'zi ko'rinadi. Tog'da tepasida biz hozir. Mana shu past o'sha Yo'rdon qishlog'i mana. Ko'rinyaptimi? Yo'rdon qishlog'i. Mana bu tarafi Dugoba resort bo'lsa, bu tarafi mana Dugoba mana archa o'rmoni mana. Chiqqaningizda ko'rinib turadi. Xo'p, endi men buni orqasiga o'taman. Mana kotejlarda har bittasini o'zini nimasi bor, tapchani bor. To'liq ma'lumot o'tmasin deyapman-da. Orqasida mana tapchani bor mana. Mana 1-2 soatdan mana so'rda o'zi mehmonlar chiqishga hozir yarim soatcha oldin. Nima yomg'ir yog'di. Shuning uchun qayirib qo'yganmiz ana nimalarini. Mana shu tabiat, bismillah. Mana shu tabiatda o'tirishadi. Qarayapsiz? Mana shu
tabiatda o'tirishadi, hamma so'rida dam oladi. Bu soy ham asli katta soy. Har bitta kottejda o'zini shunaqangi so'risi, tapchani bor. Har bitta. Aytganimdek, shu bosh tarafda 3tasi 1,5 million so'mdan, undan keyingilari lyukslashgan sari bittasi 2 million, 4-kottej va 5-kottej 2,5 million. Mana shunaqa har kuni batta endi kechasi o'yin kulgi bo'ladi, o'ynaydigan maydon shunaqa. Hozir endi ko'pchilik xonasida dam olyapti, bir xil odam ko'lga chiqib ketgan shunaqa. Bu bolalar maydoni. Bunisi masalan narsa batta endi hozir birortasini ichini ko'rsatay desam bo'sh xona yo'qda. Shuning uchun hammasida mehmon bor. Shunaqa holat.